Prezident Shavkat Mirziyoyev ayollarga tazyiq o'tkazish man etilishini qonunda aks ettirish bo'yicha topshiriq berdi. Bu holat menimcha ko'rsatuvda namoyish etildi. Amaldagi tartibga muvofiq tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollar 30 kun muddatga alohida himoya qilinadi. Lekin bu muddat o'tganidan keyin ularning taqdiri nima bo'lishi to'g'risida savolga javob yo'q degan prezident. Odamlar qo'rqsin, O'zbekiston sharoitida ayolga qo'l ko'tarish, tazyiq o'tkazish man etiladi degan qarorni qilinglar, endi sud javob beradi. Oldin 30 kunga nomiga olib kirardik, 5 kunda ketib olardi u bechora. Kechirib endi bir yilga sudni qaramog'ida bo'ladi, nazoratida bo'ladi. Shuni qonun bilan menga yaxshilab joy-joyiga qo'yib beringlar.